kafedra mudiri o'z login paroli bilan tizimga kirganda, demak unda quyidagicha holat aks etadi. Hali bir masalani bir yo'la shu yerda gapirib ketmoqchiman. Hali aytdimki, shu kafedra mudirining profilida ham ayrim o'zgarishlar bo'ldi. Shu vaqtgacha kafedra mudiri profilida ham o'qituvchining ham kafedra mudirining vazifalari bor edi. Lekin alohida o'qituvchi roli ham tizimda nazarga tutilgan. Shuni sistematizatsiya qilish uchun bizlar kafedra mudiri kabinetidan o'qituvchiga tegishli bo'lgan vazifalarni olib tashladik. Agar kafedra mudiri endi o'qituvchi bo'lib dars ham beradigan bo'lsa, demak unga administrator tomonidan boshqa qo'shimcha o'qituvchi roli ham biriktirilsa, demak unda mana shu joyda ikkita rol paydo bo'ladi. Ham kafedra mudiri, ham o'qituvchi degan. Demak kafedra mudiri ulardan mosini tanlab o'z faoliyatini amalga oshirishi mumkin bo'ladi. Endi hozirgi o'zgarishga to'xtaladigan bo'lsak, demak mana ilmiy faoliyat degan menyu kafedra mudirida ham chiqadi, faqat unda tasdiqlash varianti chiqadi. Mana e'tibor bersangiz, uslubiy tasdiqlash, ilmiy tasdiqlash, intellektual mulk tasdiqlash va ilmiy faollik tasdiqlash. Mosini ustiga bosadi va professor o'qituvchilar tomonidan, kafedrada ishlayotgan o'qituvchilar tomonidan kiritilgan barcha ishlar ro'yxati chiqadi va oxirida mana tasdiqlash elementi bor. Demak, buni bossa, demak tasdiqlashni o'chirish mumkin. Mana e'tibor bersangiz, uslubiy nashr elementi tasdig'i o'chirildi deyapti. I qayta ma'lumotlarni ko'rib chiqadi. Ko'rib chiqish uchun mana demak operatsion tizim uslubiy nashr nomiga bosadigan bo'lsa, ekranda tegishli ma'lumotlar yuklanadi. Negadir menda hozir uzr so'rayman, internet tezligi bilan bog'liqmi? Hali ma'lumotlar ekranda to'liq ochmayapti. Mana shu yerda demak professor o'qituvchi tomonidan ushbu uslubiy nashrga kiritilgan, uning anketasida to'ldirilgan to'liq ma'lumotlar paydo bo'ladi va bu ma'lumotlarni aniqligi bo'yicha tanishib chiqadi. Shundan so'ng agar o'shani haqiqatda chiqarilganligini bilmoqchi bo'lsa, mana bu fayl nomi degan ustunda elektron fayli mavjud. Ya'ni professor o'qituvchi tomonidan o'sha nashr bo'yicha yuklangan fayl mavjud. Shu faylni bosadigan bo'lsa, demak brauzerga faylni ichini ochib ko'rsatadi. Haqiqatan jurnalda chop etilgan bo'lsa, o'sha jurnalning tegishli qo'yilgan ma'lumotlarni ko'radi. Kafedra mudiri haqiqatan ushbu ma'lumotlarda nashr haqiqatda to'g'ri nashr etilganiga ishonch hosil qiladigan bo'lsa, shundan so'ng tasdiq knopkasini bosish orqali ma'lumotni tasdiqlash mumkin. E'tibor bersangiz, uslubiy nashrning ma'lumotni tasdiqlangani to'g'risida xabar ekranda paydo bo'ldi. Mana shunaqa ko'rinishda, demak, uslubiy nashrlarda ma'lumotlarni tasdiqlab chiqadi. Xuddi shu tarzda ilmiy ma'lumotlarni ham. Ilmiy ma'lumotlarni ko'rish uchun ham uning nomiga bosadi. Ushbu oynada tegishli ma'lumotlar yuklanadi, tanishib chiqadi. Shundan so'ng faylini tanlab, haqiqatda chop etilgan, etilmaganligi to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'ladi. Haqiqatdan chop etilganini biladigan bo'lsa, mana shu tasdiq degan kalitni bosish orqali buni mana bunaqangi yashil holatga o'tkazib qo'yib, demak tasdiqlashni amalga oshiradi. Hozir bu yerda hamma ishlar tasdiqlangan holatda turibdi. Bu qilinadigan ishlar har bir o'quv yilda qilinishi kerak, chunki har o'quv yili uchun professor o'qituvchining reytingi alohida yuritiladi. Xuddi shunday intellektual mulk to'g'risidagi ma'lumotlar, mana sertifikatlar raqamlari, mualliflari va fayllari ko'rib chiqib, tegishli tasdiqlashni amalga oshirishi mumkin. Va ilmiy faollik. Ilmiy faollik to'g'risidagi ma'lumotlar ham ko'rib chiqiladi va moslari tasdiqlanadi. Mana shu yerda demak kafedra mudirlarining alohida mas'uliyati belgilangan. Agar professor o'qituvchilaringiz barcha ma'lumotlarni kiritgan bo'lsa-da, siz agar bu yerda kirib ularni tasdiqlab qo'ymagan bo'lsangiz, u universitet, kafedra va fakultet miqyosida chiqadigan professor o'qituvchilarning, kafedra va fakultetlarning reytingida ushbu o'qituvchilar tomonidan kiritilgan ma'lumotlar inobatga olinmaydi. Faqat tasdiqlangan ma'lumotlar reytingda inobatga olinishi belgilangan. Mana shu ishlarga mas'ullik bilan yondashib, kafedra mudirlari bu ishlarni amalga oshirishi kerak bo'ladi.